Insonga boylik keltiradigan, kambag'allikni ketkazadigan duolar bormi? Bor, albatta. Tajribalardan o'tgan duo bor. Bu savol avvallari ham berilar ekan. Jumladan, Hazrati Ahmad ibn Musa rahmatullohi alayhiga qavmi tomonidan shu savol ko'p berilar ekan. Bu Ahmad ibn Musa rahmatullohi alayhi imomlarni faqihi, valiylarni kattalaridan bo'lgan ekan o'zini zamonalarida. Odamlar kelishar ekanda, "Imom, bizga bir duo o'rgating, ishimiz yurishmayapti, dehqonchiliklarimiz bundoq bo'lyapti, savdolarimiz undoq bo'lyapti, bizga duo o'rgating", deganlarida ushbu duoni o'rgatganlar. Imkon boricha yodlab oling va qayerda o'qishligingizni ham, Xudo xolasa, aytaman. Duo shunday: Bismillahir rohmanir rohim. Allohumma ya man huwa yaktafi an jami'i xalqihi va la yaktafi anhu ahad min xalqihi. Ya ahad man la ahada lah. Inqata'a ar-raja'u illa minka va khabatil amalu illa fika va suddatit tara'iqi illa ilayka. Ya ghiyathal mustaghithin, ya ghiyathal mustaghithin. Mana shu so'zni 7 bor takrorlab qo'ysin debdilar o'sha kitobda. Duo qilasiz, Xudo xolasa, albatta duolar ijobat bo'ladi. Buni qayerda aytasiz? Masalan, aytaylik, siz dehqonsiz, katta bir paykaliga tarvuz ekkansiz yo qovun ekkansiz. O'sha gektarni o'rtasiga borib, qiblaga qarab shu duoni o'qing. Yoki savdogarsiz, erta bilan chiqib o'sha tovarlaringizni sotmoqchisiz. Sotishdan oldin ushbu duoni qilib, keyin soting. Yoki yo'lda kira qilasiz, hali ish boshlamadingiz, erta bilan chiqib, rulga o'tirib, Xudodan astoydil so'rab, keyin ishni boshlang. Va oxirida mana shu ya g'iyathal mustaghithin 7 bor takrorlab, ya arhamar rohimin deb duo qilasiz. Xudo xolasa, ijobat qilguvchi Parvardigori olamni o'zi. Meni birinchi bor ko'rib turgan odam hayron bo'layotgandir, domla jigarni rasmini qo'yib olib, nimaga bunaqa gapiryapti deb. To'g'ri, bu bizni ishxonamiz. Hindiston klinikalari bilan shartnoma qilganmiz. Shifokarvoni Medical Turizm qonuniy firma. Agar sizda jigaringizda muammo bo'lsa, buyragingizda muammo bo'lsa, doktor sizga tashxis qo'ydi, buni transplantatsiya qildiring, yetib ketdi, F4, oxirgi bosqich, almashtirib yuboring degan tashxisni bersa, mana shu telefonlar shaxsan o'zimni telefon raqamlarim, bemalol aloqaga chiqing. WhatsApp, Telegram bor. Sizni, Xudo xolasa, qonuniy yuborib, qonuniy kelishingizga albatta, inshaalloh, yordam beramiz.